assalomu alaykum hurmatli ah, tinglovchilar bugun o'quvchilarni kasb hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik respublika tashxis markazi ijtimoiy psixologik xizmat yo'nalishidagi amalga oshirilayotgan islohotlarning amaliyotga tatbiq etishi va samaradorligi haqida ma'lumotlar bilan sizlarni tanishtiramiz demak asosiy yo'nalishlarimiz birinchisi bu bolalarni ijtimoiy psixologik qo'llab quvvatlash markazlarini faoliyati to'g'risida ikkinchisi ta'lim tarbiya va ta'lim sohalarini yanada takomillashtirishga qaratilgan kompleks chora tadbir dasturlar haqida uchinchisi markaz tomonidan islohotlar doirasida amalga oshirilayotgan ishlar va kelgusidagi rejalar ayni shu yo'nalishlar bo'yicha sizga bugun ma'lumotlarni beramiz demak bolalarni ijtimoiy psixologik qo'llab quvvatlash markazlari faoliyati to'g'risida ma'lumot demak o'zbekiston respublikasining prezidentining ikki ming yigirmanchi yil 6. noyabrdagi ta'lim tarbiya tizimini yanada takomillashtirishga qaratilgan oid qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qirq sakkiz sakson to'rt qarori bilan tuman shahar xalq ta'limi bo'limlarining pedagogik psixologik tashxis faoliyatini tashkil etish shobalarni negizida belgilagan shtatlar doirasida yuridik shaxs maqomsiz bolalarni ijtimoiy psixologik qo'llab quvvatlash markazi tashkil etish belgilandi shu markazlarni asosiy yo'nalishlari to'rtta bo'lib nimadan iboratligini tanishtiramiz demak birinchisi o'quvchi yoshlarning psixologik salomatligini muhofaza qilish ikkinchisi o'smirlarni ijtimoiy reabilitatsiya qilish uchinchisi xalq ta'limi tizimida kasb hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik xizmat ko'rsatish va to'rtinchisida maktabda psixologik xizmatni takomillashtirish ta'lim tarbiya fan sohalarini yanada takomillashtirishdagi qaratilgan kompleks chora tadbirlar dasturi haqida ular ham to'rtta yo'nalishdan iborat bo'lib tanishamiz birinchisi xalq ta'lim tizimida kasb hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik xizmat ko'rsatish mexanizmini yanada takomillashtirish ikkinchisi inklyuziv ta'limni rivojlantirish hamda bolalar ota onalarga yordam berish uchinchisi xalq ta'limi tizimining quyi boshqaruv organlari va ta'lim, uh, talim muassasalarida markaz yo'nalishi va bo'yicha faoliyat olib borayotgan metodist xodimlar psixologlar logopedlar malakasini oshirish va ta'lim muassasalari psixologlariga malaka toifalarini berish o'quvchilarni kasb hunarga yo'naltirish va pedagogik psixologik respublika tashxis markazi tomonidan islohotlar doirasida amalga oshirilayotgan ishlar demak birinchisi bu ishlanmalar tayyorlash ikkinchisi bu trening modullar tayyorlanganligi va uchinchisi onliyne qayta tayyorlov kurslari tashkil etilganligi o'quvchilarni kasb hunarga o'ritirish va psixologik pedagogik, -Pedagogik respublika tashxis markazi tomonidan islohotlar doirasida amalga oshirilgan ishlar ular ham to'rtta yo'nalishga belgilangan birinchisi bu qayta tayyorlov ikkinchisi bu innovatsiyalar uchinchisi bu hamkorlik va to'rtinchisi bu chet el bilan hamkorlik ya'ni ayni shu yo'nalishda kasb hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik respublika tashxis markazi tomonidan ko'p ishlar amalga oshirildi jumladan qayta tayyorlov kurslari tashkil etilib ikki ming bir yuz o'ttiz besh nafar tinlovchi jalb etilgan bo'lib ikki ming o'ttiz beshta nafari muvaffaqiyatli yakunladi undan tashqari info tashxis u sayti orqali onlayn yil psixologi ko'rik tanlovini ikkita bosqichi o'tkazildi va hozirgi kunda uchinchi bosqichi davom ettirilmoqda hamkorlik o'zbekiston unisef bolalar tashkiloti hamkorligida trening space tashxis uz platformasi yaratildi va ayni shu platformada ham ishlar olib borilmoqda va ayni shu platformada to'qqiz ming olti yuz yetti nafar tinglovchilar platformadan ro'yxatdan o'tgan undan tashqari o'quv amaliy e, vebinarlar o'tkazildi ya'ni bolalarni ijtimoiy psixologik qo'llab quvvatlash markazlarini faoliyatini tashkil etish bo'yicha 412 nafar psixolog metodist ishtirok etdi psixolog kadrlarni attestatsiyadan o'tkazish bo'yicha to'rt yuz sakkiz nafar psixologlar metodistlar ishtirok etdi va o'quv amaliy vebinarda neyrolingvistik dasturlash jarayonida ikki yuz sakkiz nafar psixolog metodistlar ishtirok etdilar undan tashqari inklyuziv ta'limni joriy etishning ilk qadamlari mavzusida respublika o'quv amaliy seminar o'tkazildi va ushbu seminarda barcha tinglovchilar faol ishtirok etishdi inklyuziv ta'limni joriy etishning ilk qadamlari mavzusida respublika o'quv amaliy seminarida besh yuz nafar yaqin tinglovchilar ishtirok etdi va 180 nafar ishtirokchilar sertifikatlarga ega bo'lishdi umumiy o'rta ta'lim muassasalarining psixologlariga metodik ta'minot bilan yordam berish ya'ni uh, umum ta'lim maktablari psixologlari uchun uchunpsixologning psicholo o'quv yili uchun namunaviy yillik rejalari psixologni ish hujjatlar ro'yxatlari psixologning ish daftarlar namunalari namunaviy ish reja bo'yicha psixologlar uchun metodikalar to'plami yaratildi va joylarga taqdim etildi ayni shu yo'nalish bo'yicha barcha ta'lim muassasalari psixologlari ish faoliyatida bemalol muammosiz faoliyat yuritishlari mumkin kelgusida dolzarb maqsad va vazifalarimiz quyidagilar milliy ta'lim tarbiya tizimining amaldagi holatini uni zamon talablari asosida modernizatsiya qilish o'quvchilarga kasbiy stress va emotsional so'nish holatlarini profilaktikasini o'tkazish va ushbu jarayonda ishlarni yo'lga qo'yish ta'lim muassasalarida psixologik xizmatni takomillashtirish psixologlarni metodik qo'llab quvvatlash va professional rivojlantirish o'quvchilarga kasbiy stress va emotsional so'nish holatlarini profilaktika maqsadida psixologik tadbirlarni tashkil etish va ushbu yo'nalishni yo'lga qo'yish qizil hudud tarkibida bo'lgan ta'lim muassasalarida ta'lim sifatini oshirish bo'yicha diagnostik korreksion profilaktika dasturlarini ishlab chiqish va ushbu dasturlar yordamida maktab psixologlariga yordam berish o'smirlarda kasb tanlashda yordam berish va kasbiy o'zligini anglashi jarayonida maslahatlar berish o'quv fanlarini past o'zlashtiruvchi o'quvchilar bilan ishlash bo'yicha korreksion dasturlar ishlab chiqish va ilmiy tadqiqotlar olib borish ilg'or xorijiy tajribalarni o'rganish va amaliyotlarda tadbiq etish psixologlar uchun tayanch maktablar va ustoz shogird tizimini tashkil etish ya'ni birinchi bo'lib tayanch maktab har bir tuman shaharda oltita yo'nalish bo'yicha e, tayanch maktablar tashkil etiladi Aynan shu oltita yo'nalishdagi maktablar psixologik xizmatda oltita yo'nalishga qaratilgan ya'ni diagnostika e, korreksiya profilaktika kasb hunarga yo'naltirish va maslahat yo'nalishlaridadir psixologlar uchun respublika miqyosida metodku belgilash e, birinchi navbatda tajriba almashtirish va ikkinchi navbatda mas'uliyatni rivojlantirish va uchinchisi juda ham yaxshi samaradorlikka erishish natijada psixologlarning maktab psixologik xizmatining samaradorligi oshirilishi ilg'or tajribalarni psixologlar ishini ommalashtirish hozirgi kunda psixologlarni ommalashtirish bo'yicha judayam ko'p ishlar amalga oshirilmoqda jumladan birinchi bo'lib malaka yuksak kasb mahoratidagi ega bo'lgan psixologlarni aniqlanadi ikkinchisi sifat maktablarda psixologik xizmat faoliyatini samarali va sifatli tashkil etilish yo'lga qo'yiladi uchinchisi innovatsiya zamonaviy aktni qo'llash orqali innovatsiya va ilg'or texnologiyalarni ish jarayoniga olib kiradi to'rtinchisi bu samaradorlik psixologik xizmat va kasb hunarga yonaltirishga oid ishlar samaradorligini oshirish va sog'lom muhit ta'lim tarbiya jarayonida o'quvchilar ota onalar o'qituvchilar jamoasi o'rtasida sog'lom muhitni yaratish psixologlar attestatsiyasini yo'lga qo'yish mehnat samaradorligi ijtimoiy siyosiy bilimlarni oshirgan psixolog kadrlar rag'batlantiriladi psixologlarning kasbiy mahorati darajasini aniqlash imkoni yaratiladi akt va internet tarmoqlardan foydalanish bo'yicha amaliy ko'nikmalarga ega bo'lish majburiyatligi ta'minlanadi va psixologlarning oylik maoshi ko'tariladi natijada ish unumligi yanada oshadi hurmatli tinglovchilar bugungi sizga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shundan iborat edi E'tiboringiz uchun hammaga rahmat işleriyle de muvaffakiyat.